Assalomu alaykum. Yangi epizodga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan o'sha substance 4-chi darsi, ya'ni substance painterimizni qanday qilib teksturani eksport qilamiz, MaxCAD, 3D Max qilib o'tishimiz kerak bo'ladi. Shu narsa haqida gaplashamiz. Substance painter ya'ni ikkita dars qoladi o'rtada. Bu ikkita darsni vizual effektlari o'tayotgan paytimizda ko'rsatib o'taman. Chunki oldin Max'da vizual effektlar bilan ishlashni o'rganganimizdan keyin Substance Painter'ga yana qaytarib olib kiramiz. Bu juda ham kerakli bo'lgani uchun o'rtadagi ikkita yaxshi darsni keyiniga olib qo'yamiz. Birinchi navbatda oldingi ochilgan teksturalarimizni ko'ramiz. Masalan, atomlar. Ya'ni barelimiz bor edi. New select barrel. Yani bizler bochkamiz bek olaman. Yani umumi bu boya vali şeyle kere boladı. Bütün kumaş çubuğun şeyler. Yani bek qoldim smart materiallardan foydalanib. Qo'yimiz tak mechanical. Bo'yab tugatgandan keyin birdaniga max qilib o'tishimiz kerak bo'lib qolganda bilishimiz kerak bo'lgan parametrlar o'tib o'tkazib qo'ya olmaymiz Max'dan. Ya'ni ko'rib turganingizdek, shift knopkasini bosib, mishkani o'ng tarafini bosganimda HDR aylantiryapman va tekshira olasizlar, qayerda qanaqa xato bor, nimalar bo'ldi. Ikki xil tekstura berib qo'yamiz. Ikkita tekstura. Endi bizada bu teksturamizni qanaqa qilib o'tamiz 3D Max'ga. Ko'rib turganingizdek kanallari bor. C knopkasini bossangiz kanallarini ko'rasizlar. Bazi rangi, metallic, roughness, normal, height, normal height mesh map va shu bilan tugaydi. Endi biz bularni 3D Max'ga olib kirishimiz kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa ahvolda. Bir ikkita kichkina narsalar ham chizib qo'yildi. Brush. Na o'zingizlar xohlaganingizcha ijod qilasizlar yoki. Yakida tekstura, procedura. Alfani olib ko'raylik. Mana shunaqa qilib chizib qo'yishlar kerak. Tayyor. Ana teksturamiz bor, уже tayyor bo'ldi deylik bochkamiz. Bo'yab tugatgandan keyin endi 3D Max'ga olib o'tishimiz kerak bo'ladi. Shu zanglari, kirlari bilan. Bu qanaqa bo'ladi? Ya'ni bizda file export mesh bor va export textures bor. Bizda bochkani o'zini agar topa olmay qoladigan bo'lsak, joyini belgilashimiz mumkin bo'ladi. Export mesh. Ya'ni bu OBJ formatda qaytarib kirgizib beradi 3D Max'ga. Atomlab ikkinchi dars bugungi. Barelimiz o'sha eksport bo'ladi. Ikkinchi export textures. Export mesh qilishingiz shart emas, o'zi agar tayyor bo'lsa 3D Max ichida birdaniga export textures desa ham bo'ladi, no ba'zi bir paytlarda saqlanib bo'lib qoladi. Bu yerdagilarni yo'qotib qo'yishingiz mumkin faylni, o'sha paytda meshni export qilib turib yana qayta tiklashingiz mumkin.
export textures kerak bizga. Va join'ni belgilaymiz. Mana export configuration bor. Join'ni belgilaymiz tepadan. Ya'ni atom lab 12-chi dars topkan tanlaymiz. Endi bizda yana bitta kichkinagina problema chiqish bor, ya'ni configuration render sistemani belgilaydi bu. Bir materiallar, Arnold, Octane juda ham ko'p. O'yin uchun mana ko'rib turibsizlar, Dota 2 uchun, yo'q, Keshot uchun ham to'g'ridan-to'g'ri uzatadigan ahvoli bor, yordam bera oladigan imkoniyati bor. Bizaga faqat Vray kerak. Vray belgilaysizlar. Vray belgilaganingizdan keyin pastda o'zi ikkita narsa turibdi, mana texture sets ko'rilgan bo'lsangiz, kanallar yechib berishni boshlaydi. Ya'ni kanallarga ajratib Vray bo'yicha biz bilgan diffuse, reflection, glossiness, IR, height, normal, emissive degan kanallarga ajratib berdi. Bu kanallar faqat Vray'ga moslandi. Boshqasiga qo'yadigan bo'lsangiz, boshqacha bo'ladi. Masalan, Cinema 4D'ga mo'ljallaydigan bo'lsa, Octane'ga diffuse emas, beauty qilib beradi bu narsani. Ya'ni biz ishlatayotgan render sistemalarimizga tushish uchun qaysi ma'nodagi nomlarni o'shanga yaqin qilib beradi. Va bizda yon tarafda analogda ko'rib turibsizlar, bitlari bor, document size bor. Buni 4096gacha ko'tarishimiz mumkin. Agar bekka 8100 qiladigan bo'lsa, ya'ni 8K teksturaga bek qiladigan bo'lsa, video kartaga yaxshi ko'radigan bo'lsa, 8K tekstura chiqadi mana bu yerda. Bizda 512 da eng kichkinasi taqildi, maksimalni shungacha razmerini sifatli qilib bera oladi. Va tepada PNG rasmi xohlaganingizni qo'ysangiz bo'ladi. Nomi bizga PNG bo'laveradi, 8 bit, ya'ni 16 bit. Bu BCV yadri bit degan tushuncha bor. Bu narsa, masalan, biz rasmni ikkita rangni olaylik, yashil bilan qizil, ko'k, ya'ni butun rangni hosil bo'lgan RGB shu ranglarni o'rtasidagi sifatini yana ham oshirib beradi. Agar 16 bitga qo'yadigan bo'lsa, 8 bitda o'zi standart turadi. Export bosib olamiz. Hisoblab bizga teksturani ko'rsatib beradi. Uzr ketdi. Va ko'radigan bo'lsak, ikkinchi dars. Bu yerda sekin-sekin materiallar paydo bo'lishni boshlaydi, hisoblab bo'lganidan keyin. Ungacha ham sahna tayyorlab olamiz 3D Max'da. Ozgina qotyapti eksport ketayotgani uchun. Keyin so'raman. Va mana bizda bochkamiz bor va buni renderga tayyorlashimiz kerak. Standartni quyosh qo'yib olaman, har doim kerak. Chunki atrof muhitdan tushadigan yorug'ligi bor, quyoshdan tushadigan yorug'ligi bor, shuning uchun bizga quyosh obyektini kerak. Endi bochkamiz uchun renderni nastroyka qilib olamiz. Vray va
HDTV videoga qo'ya olaman. Bratolasiga hammasini joy-joyiga qo'yish uchun va materiallarimizni berib olishimiz kerak. Tanlaymiz, beray material. Va tepasidagi material. Ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek eksport qilib oldi. Ko'radigan bo'lsa, anaqa rasm holatiga keltirgan. Xuddi boshida biz ochib ko'rgandek esingizda bo'lsa, anaqa dumaloq teksturani ustiga qo'ygan edik. Xuddi shu narsani endi biz UVsiga tegmasdan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Faqat bularni o'zini qonun qoidalari bor. Birinchi ana bu qismdan boshlaymiz. Ya'ni bochkamiz o'zidan hamma kanallarni olib ko'ra olaman. Va bilishingiz kerak bo'lgan bir ikkita narsalar bor, ularni tushuntirib o'taman. Ya'ni 1 2 3 4 5 ta kanal bor ekan, substance'dan chiqqan. Hozir bizda vaziyatga qarab ko'payadi bundan. Masalan deylik, boshqa ambient occlusion, ikkita maskalar ishlatsak, yana ham ko'proq kanal olib chiqishimiz mumkin. No, hozir ko'p material ishlatilmagani uchun shuni o'zi hozircha yetarli bo'ladi. Endi mana bu diffuse kanaliga diffuse ulaymiz. Ulaganimizda mana ko'rib turganingizdek, teksturasi o'zini ustiga joyini topib tusha oldi. Lekin buni asosiy problemalari bor. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, yaltirashi, yo bo'lmasa atrof muhitdan tushadigan yorug'lik ashishini unaqa zo'r emas. Buni to'g'irlashga to'g'ri keladi. Birato'la HDR ham qo'yib olaylik bitta. Так. Textures. HDR. Keyingisida example HDR emas 8-inchi darsda ekan. Qura olam. 8 knopkasini bosib environment ochib olaman. Ya'ni atrof muhitni ko'chaniki qilib qo'yamiz. Okay. Va ko'radigan bo'lsak, mana. O'tkazsa bor boshqamiz, mana rakursda ko'rsatgandik. Endi zanglari ustidagi bump kanalni hammasini bittami bitta tekshirib chiqamiz. No oldin gammalar haqida gaplashamiz. Substance Painter bilan 3D Max bir-biriga bog'langan paytda gammalar o'zgarib qoladi. Prosta tashlasanglar, ya'ni chuqur kirmaymiz. Hozir u nima qanaqa kelib chiqqan degan narsalarga bilib olish kerak bo'ladi. Glassiness va Air reflection refraction da ham bo'ladi bu narsa. Ushlarni to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Ya'ni glossinessimizga kiramiz. Ustiga bitta bossanglar, mana bu yerdagi knopkaga bitmap ustiga. Shunda pastda mana gamma turadi. O'sha override qilib buni bir-bir qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu уже sal oqarbroq ko'rinish kerak. G'alati bo'lib tushadi. O'shani gammasini to'g'rilab qo'yishimiz kerak bo'ladi har doim. Yo'rna override bir-bir qilib qo'yamiz. Okay. Endi bitta-bitta materiallarimizni ishlatish boshlaymiz. Birinchisi pump. Pump ulayman. Tekshirib ko'ramiz. Tekshirib ko'rishning yaxshiroq diffuse va boshqa kanallarni olib tashlash. Ozgina qoraytiraman.
arzonroq bo'lgan joylarini sekin ochib ko'ramiz. Yo, уже sezilmayapti band. Buni Maps'tan ko'taramiz band. Yuzgacha ko'tardik. Ot uji bor. Zanglani ko'rinib turibdi. Va endi bizaga kerak bo'ladigan kanallar yana bittasi. Bu glassiness. Ya'ni yaltirashi. Prozrashin narsa yo'q, lekin reflection bor. Shuning uchun reflection mapga ulaymiz. Обязательно diffuse map bilan ulash kerak buni. Çünkü yani yaltıraydıgan joylarını ko'rib turibsizlar mana. Yaltıraganini i yaltıramaydıgan joylari bor. Ya'ni yaltıramaydıgan joylarini reflection olib tashlaydi o'zi avtomatikki. Mana bu yerda ko'rib turgan kanalinglar orqali. Zang bo'lgan joyi kamroq yaltirayapti, qolgan joylari ko'proq yaltirayapti. Keyin ayor bu uje bilsanglar bo'ladi. Lupaga o'xshaydigan xususiyatni beradi obyektlar uchun. Bu yangi kanal sizlarga buni qanaqa ishlashini ko'rsatib beraman. Masalan, deylik, sferani yarmini olamiz. Hammamiz lupani ko'rganmiz qanaqa ishlashini. Ya'ni unga xususiyat berish kerak bo'ladi. Nuri sindiruvchanligini. Veray material beraman va pastda mana ayur bor. Reflectionni eng pastga tushirdim. Ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, lupali xususiyati bor. Obyektimizni bu xususiyatini o'zgartirishimiz mumkin xohlaganimizcha. Ya'ni bu ayro orqali bo'ladi. Ko'radigan bo'lsak, nurni sindirish ko'rsatkichini bemalol o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni shaklidan tashqari yana qo'shimcha nurni bemalol qayishtirishimiz mumkin bo'lar ekan. Endi bizaga bu ayor yaltirashi, ya'ni oshirish uchun yoki kamaytirish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni bizda glassiness mapimizni kontrol qilishimiz uchun kerak bo'ladi. Ya'ni bochkamiz ko'rib turibsizlar. Ko'p yaltirab ketgan, shu narsani nastroyka qilamiz. Ayor uliman. Bularda slishkim ko'p yaltirab ketdi hamma yog'i. Buni nastroyka qilamiz endi sekin-sekin. Ya'ni birinchi navbatda ko'rsanglar, uje qaysi birda ulangan bo'lsa, mana bularda chiqadi reflection, bump, ear. Biz ear uchini kamaytiramiz. 50 60 80 90. Va tepadagi reflectionimizni ham kamaytiramiz. 90. 95 saylantir olsun. Va glossiness kanalimizda tepadagi mana glossiness biz chizayotgan obyektimizni ustidagi matveli xususiyatini chiqarib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Ya'ni glossiness mapni sekin pastga tushiramiz. Shunda realizmga yaqinroq ko'rinishga keladi. Uzoqroq vaqt render bo'lishi mumkin, u realistichni ko'rinishga yordam beradi. Bizda ko'payib ketgan qismlari bor. Chunki zangli qism ko'p unaqa yaltiramaydi. O'shaning uchun
ehtiyot bo'lasizlar, zangni ham ustlar yaltirab ketib qolishi kerak emas. Xuddi shu narsa, unaqa ko'p kanallar kerak emas, shular o'zi yetarli. Ya'ni bizda height displacement mapimiz ham bor. Bu hozir unaqa важный narsa emas, ishlatishimiz ham noto'g'ri, chunki alohida kanal yechib bergani bilan bo'lchikka o'xshab katta bo'lib semirib ketib qoladi. Ya'ni height mapimizni displacementga ishlatamiz, o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Sal kuchini kamaytirib qo'ymasak, hozir juda yomon bo'ladi. 20 gacha. Ko'rdinglar, ishda ozgina. Qancha semiz bo'lib ketib qoladi agar ishlatursanglar bu narsani. Ya'ni asosiy shakliga qattiq ta'siri bor displacementni hozir danny momentdagi rezultatimizga ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek ishib ketdi bo'lchikka o'xshab. Va modelimizni sifatiga juda ham qattiq ta'sir qilyapti. Bu kerak emas bu. Yerda turadigan bo'lsa bu ko'ra olamiz qanchalik o'zgardi. Bot oldingi rezultati va yana bitta displacement olib tashlagan paytimizdagi. Ya'ni ishib ketgan edi, mana bu yoqda turibdi, endi bu yoqqa tortildi ancha. Shuning uchun ehtiyot bo'lib ishlatish kerak displacement. Displacement ko'proq boshqa yo'li bor, keyinchalik ko'rsataman. Very displaced mode degan yo'llari bor. U yo'llar orqali bemalol mayda detallarni ham chiroyli ko'rsatish iloji bor. No, hozircha mana shu narsani o'zi yaxshilab o'rgan bo'lsangiz, bemalol rezultatga erishsangiz bo'ladi. Maqsad bu yoqda bochkani chiroyli ko'rsatmas edi, ko'rsatishmas edi. Qanday qilib eksport qilib olib kirishdan iborat edi. Mana shuni o'zi. Hammaga rahmat, keyingi darsda ko'rishguncha.